Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Yerni asraganni el asraydi loyihamizni davom ettiramiz. Bugun biz Qashqadaryo viloyati, aynan esa Shahrisabzdamiz. Bugungi suhbatdoshimiz Kadastr agentligining Qashqadaryo viloyati boshqarmasi boshlig'i Jasur Usmonov bo'ladilar. Jasur aka, rahmat qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun. Endi albatta bizga Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali yurtdoshlarimizdan savollar kelgan. Undan tashqari albatta biz aynan viloyatda amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham tanishib borishni va aholimizga yetkazishni maqsad qilganmiz. Shunday ekan, keling savolimizni boshlaymiz, savol javobimizni. Dastlabki savolimiz ananaviy tarzda bo'ladi, ya'ni aynan Qashqadaryo viloyatining umumiy hududi, aynan bu yer maydonlarining toifalanishi to'g'risida bizga ma'lumot bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum Nemajon aka, Qashqadaryo viloyatiga xush kelibsiz. Rahmat. Qashqadaryo viloyati to'g'risida ma'lumot beradigan bo'lsak, Qashqadaryo viloyati 14 ta tuman va 2 ta shahardan iborat. Umumiy maydoni 2,856,799 gektarni tashkil qiladi. Agar biz Qashqadaryo viloyatini umumiy yer maydoni yer turlari bo'yicha tahlil qiladigan bo'lsak, 24% maydon 675,702 gektar bu ekin yer. Shundan 14,6%, ya'ni 417,283 gektari sug'oriladigan ekin yer maydonidan iborat. 1,4% maydonimiz 38,923 gektar aniqrog'i bu ko'p yillik daraxtzorlar, 21,900 gektar maydon bo'z yerlar, 1,406,764 gektar, ya'ni 49% bu yaylov yerlardan iborat. Qashqadaryo viloyatidagi yer maydonlarining 75%da qishloq xo'jalik ekinlari ekib, umuman qishloq xo'jaligida foydalanadigan yerlarni tashkil qiladi. 75%. Buni e'tibor qiladigan bo'lsak, 49% bu yaylov yerlar. Sug'oriladigan yerlarimiz esa 15%ga ham bormaydi. Jasur aka, shu joyda bir savol paydo bo'ladi-da. Endi biz bilamiz, Qashqadaryo xalqi juda ham mehnatsevar xalq. Azal-azaldan, misol uchun chorvachilik tomonlama ham, dehqonchilik tomonlama ham ilg'or bo'lgan viloyatlardan hisoblanadi. Endi bizni ko'rib turgan yurtdoshlarimizda savol paydo bo'lishi mumkin. Bugungi kunda misol uchun qishloq xo'jaligi yerlarini olish tartibi qanday? Tadbirkorlik maqsadlari uchun qanday olamiz degan savol paydo bo'lishi mumkin-da. Chunki amaldagi qonunchiligimiz bo'yicha aynan hokimliklardan yer berish vakolatlari olib tashlandi, ya'ni cheklandi. Ming afsus, ammo fuqarolar bugungi kunda ham o'sha hokimiyat idoralariga, kadastrga kelyapti. Endi kadastr idoralarining avvalan bo'lmagan, hozirgi kunda ham bunday vakolati yo'q. Yer ajratish bo'yicha hozirgi kundagi, demak, tartib qanday? To'g'ri masalani ko'tardingiz, Demirjon aka. Hozirgi kunda mana barcha sohada izchil islohotlar amalga oshirilyapti. Umuman qishloq xo'jaligi, mana biz faoliyat ko'rsatayotgan yer sohasi ham, kadastr sohasi ham islohotlar amalga oshirilib, bir qancha qonun farmoyishlar, o'zgartirishlar kiritildi, yangi qonunlar qabul qilindi. Bu hammasining maqsad fuqarolarimizda tenglik, shaffoflikni ta'minlash hamda teng huquqlik asosida ularga yer ajratish bilan bog'liq muammolarni oldini olish. Oldinlari yer ajratish uchun tuman hokimiga ariza bilan murojaat etardi. Bu 15 ta tashkilotga eshikma-eshik yurib, qo'l qo'ydirib, mana hozir ham qanaqa bir soxta hujjatlar, shunaqa holatlar. Mana shunaqa holatlarni oldini olish maqsadida tuman hokimlaridan umuman yer ajratish, yer bilan bog'liq qonun, farmoyishlar qabul qilish vakolatlari olindi. Bu yerlar faqat qishloq xo'jalik maqsaddagi yerlar elektron savdoga ijara huquqi asosida beriladi. Noqishloq xo'jalik maqsadlariga ajratilgan yerlar esa mulk va ijara huquqi asosida elektron auksionda yer maydonlari bo'lgan huquq sotib olinadi. Qishloq xo'jalik yerlarini agar nima qiladigan bo'lsak, so'zimda ham o'tib ketdim, tuman hokimliklari boshqa tashkilotlarga yugurib yurish shart emas, uydan turib o'zini kompyuterda elektron kulishlardan foydalangan holda kirib, o'sha tanlovga elektronni qatnashadi va yerni bo'lgan huquqni, ijara huquqini elektron tanlovlarda sotib olish imkoniyati bor. Demak, bor. Rahmat. Yana bir qo'shimcha savol deylik shu joyda. Endi o'sha auksionga qo'yilgan yer, elektron tanlovga qo'yilgan yerdan tashqari, misol uchun birorta bir fuqaro o'ziga ma'qul bo'lgan bir joyni ko'rib qo'ygan bo'lishi mumkin-da. Zaxiradagi yer deylik, shu joyni bo'sh yotibdi. Ana o'sha yerni olmoqchi bo'lsa, u qanday harakatlanishi kerak? Qayerga murojaat qilish kerak? Qonunchilikda hujjatlarimizni rasmiylashtirish tartibi belgilab qo'yilgan. Agar shu bir fuqaro bo'ladimi, tadbirkor bo'ladimi, o'ziga yoqadigan joyni ko'rdi, shu yerda tadbirkorlik ishini yuritish, o'sha yerdan foydalanish istagi tug'ilgandan keyin, hozirgi kunda yer
elektron axborot tizimi tuzilgan. Shunga o'sha joyni rasmga tushirib, o'sha joylarni koordinatlarni belgilab tashlaydigan bo'lsa, bu kadastr idoralari hamda qurilish arxitektura idoralari tomonidan ko'rib chiqiladi. O'sha komissiya tomonidan agar shu joyga bu tanlagan kishini ehtiyojidagi yoki ushbu istagidagi nimani qurish tadbirkorlik subyekti ajratish agar lozim topiladigan bo'lsa, auksionga chiqariladi, auksiondan yutib olish imkoniyati bor. Demak, o'sha rasmlari va koordinatlarini belgilab, yer elektronga kiritish kerak. Demak, buning imkoniyati bor. Endi savolimiz biroz jiddiylashib boraveradi. Jasur aka, endi bilamiz, kadastr agentligi hamda uni hududiy boshqarmalarining asosiy vazifalaridan biri bu yer va kadastr nazorati. Endi Qashqadaryo viloyatining yer maydoni kichkina emas, 2,856,000 gektar, adashmasam bundan ham ortiqroq. Bu hududda yer nazorati tadbirlari qanday amalga oshirilayapti? Yana bir qo'shimcha savol beraylik. Shu joyda kadastr agentligi xodimlarini o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni bartaraf etish ishlarida qanday vakolatlari bor? Bunga ham to'xtalib o'taylik. Marhamat. Muhtaram prezidentimiz tomonidan umuman yer sohasida yerlarni asrab-avaylash bo'yicha qabul qilingan qarorlar va farmonlar bilan aynan yerlarni asrab-avaylash bo'yicha vakolat kadastr agentligiga berilgan. Bizning asosiy maqsadimiz yerlarni o'zboshimchalik bilan egallab olinishini oldini olish va bunda holatlarni bartaraf etish. To'g'ri. Agar qo'polroq qilib aytadigan bo'lsa, yerni qo'riqlashimiz kerak. Biz yerni qo'riqchisimiz. Davlatimiz bizga shuning uchun ish haqi to'laydi. Maqsadimiz yerni asrab avaylash. Bu borada bir qancha ishlar olib borilyapti. Mana shu 2023 yilni o'tgan 5 oyligini agar tahlil qiladigan bo'lsak, 588 ta holatda 394 gektar yer maydonlarini o'zboshimchalik bilan egallab olish va bu yer maydonlarida noqonuniy qurilmalar qurilish holatlari aniqlandi. Bu bo'yicha shu belgilangan tartibda o'sha fuqarolarga ogohlantirish xatlari berildi. Qonunchilikda 15 kun muhlat beriladi. Noqonuniy egallab olish va qurilish qilingan holatlar agar bartaraf qilinadigan bo'lsa, ular jarimaga tortilmaydi. Agar 15 kun ichida qurilma bartaraf etilmaydigan bo'lsa, bizga shunaqa bir vakolat berildi. Muhtaram prezidentimizning farmonlari qonunchilikda o'zgartirish kiritilib, sudlarga to'g'ridan-to'g'ri da'vorza kiritish vakolati berildi. To'g'ri, oldin bu vakolat bo'lmagan. Bo'lmagan. Bu bo'yicha hozir bundan tashqari mana shu fuqarolarimizga tushuntirish ishlarini olib boryapmiz. Hozir jarimasi ham kam miqdorda emas, eng kam ish haqini 150 barobar miqdorda jismoniy shaxslarga. Endi ta'sir chorasi kuchli bo'lmasa, bu ish to'xtamaydi-da. Shuning uchun ham nazarimda jarimalar shunday belgilangan. Jarimalar. Endi keling, yana haligi savolga qaytsak, kadastr xodimlarining o'rni qanday bu o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni bartaraf etish ishlarida? Birinchi navbatda Rahmat aka, bu xalqimizga biz tushuntirishlarni olib borishimiz kerak. Maqsadimiz hech kimni yoki jarima qilish niyatida emas. Maqsadimiz yerni asrab-avaylab, shu o'zboshimchalik bilan egallab olish holatini oldini olish. Bu borada biz profilaktika ishlari olib boryapmiz. 206 ta holatda mana shu profilaktik ishlar, televideniyaga chiqishlar qilyapmiz. Ommaviy qabullarda fuqarolarga tushuntirishlar olib borilyapti. Qonun ustuvor, jazo muqarrar tamoyil asosida roliklar ishlab mana shu yerlarni o'zboshimchalik egallab olish holatini oldini olish bo'yicha roliklar tayyorlab targ'ibot ishlarini qilyapmiz. Shu mana shu targ'ibotlar natijasida 33% maydon mana shu 5 oy davomida aniqlagan noqonuniy qurilishlarni 33%, ya'ni 193 ta holatda 61 gektar yer maydoni fuqarolarimiz ongli ravishda o'zlari tushungan holda yerlarni qaytarib o'z xohishlari bilan qonun buzilishlari mana bartaraf qilinishiga erishildi hamda shu fuqarolarimiz jarimadan ham ozod etildi. Ozod etildi. Jarima to'lamaydi. Jarima to'lamaydi. Demak, kadastr xodimlarini o'rni qanday bu bartaraf etishda o'zboshimchalik bilan qurilgan imoratlarni? Ya'ni mana ijtimoiy tarmoqlarda ochig'ini aytamiz, shunday holatlar, videolar, xabarlar tarqaladi. Endi uni ba'zi bir jurnalistlar biladi, ba'zi bir muxbirlar menga afsus bu narsani oxirigacha tushunmasdan joylab yuboryapti-da. Ya'ni kadastr idoralari kelib uyimni buzayapti yo kadastr xodimlari kelib buzdiryapti degan gap-so'zlar bo'layapti-da. O'zi haqiqatdan ham shundaymi? Kadastr agentligi xodimlaridan vakolat bormi buzish bo'yicha?
to'g'ri masalani ko'tardingiz. Bu yerlarni o'zboshimchalik bilan egallab olish, uni bartaraf qilish bo'yicha barcha ishlar tizimli belgilab berilgan. Har birta tashkilotni o'zini vakolatli doirasida, masalan, kadastr agentligi birinchi navbatda noqonuniy qurilish aniqlandimi, o'sha fuqaroni borib ogohlantirish beradi. Ogohlantirish xati bir 15 kun muhlat beradi. Agar 15 kun muhlat ichida buzilmaydigan bo'lsa, sudlarga da'vo arzi kiritiladi. Bu sud ko'rib chiqqandan keyin uni qonuniyligi bo'yicha barcha hujjatlar o'rganiladi. Agar fuqaro o'zini haqqini biladigan bo'lsa, sudga borib murojaat qilib, hujjatlarni taqdim qilishi mumkin. Shundan keyin ham agar u joy noqonuniy deb topiladigan bo'lsa, sud qarori asosida majburiy ijro byurolari tomonidan noqonuniy qurilishlar bartaraf etiladi. Shu xalqimiz o'rtasida shunaqa bir aytganingizda fikr bor. Kadastr xodimlari keldi, buzdi. Uyimni buzdirmoqchi yoki buzdirishga harakat qilyapti. Hech qachon bu kadastr xodimi birovni uyini buzishni xohlamaydi. Bu unga vakolatdan berilmagan. Faqat o'z vakolat doirasida noqonuniy qurilmalarni aniqlaydi. Chora ko'rish uchun sudlarga da'vo arzi kiritib, bartaraf etish choralari ko'riladi. Rahmat. Navbatdagi savolimiz ham mana shu bilan bevosita bog'liq deylik. Ya'ni o'z boshimchalik bilan yer maydonini egallab olish holatlarini aniqlash va ularni bartaraf etish yuzasidan kadastr organlaridan tashqari yana qaysidir davlat idoralarida vakolatlar bormi? Muhtaram prezidentimiz tomonidan mana keng islohotlar doirasida mana shu yillarni o'z boshimchalik bilan egallab olishni oldini olish bo'yicha bir qator tashkilot korxonalarga yoki mahallalarga organlarga ham vakolati berildi. Masalan, birgina oladigan bo'lsak, mahalla fuqarolar yig'ini raislariga yoki o'sha mahallada hokim yordamchilari yangitdan hokim yordamchilari institut tashkil qilindi. Bu fuqarolarni kambag'allikni oldini olish bo'yicha hamda tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha tashkil qilingan hokim yordamchilari ularga ham vakolat berildi. O'sha umuman ular o'zini hududidagi qurilish boshlangan har qanday qurilishni rasmga tushirib bizga o'sha elektronni tashlaydi dastur orqali uni qonuniyligini ko'rib agar shu qonuniy bo'ladigan bo'lsa uni qonuniy hujjatlarini biz taqdim qilamiz hokim yordamchisiga mana shunaqa hujjati bor qonuniy qurilish qilyapti deb agar noqonuniy bo'ladigan bo'lsa uni biz sudlarga da'vo arza kiritib uni buzdirish chorasini ko'rishimiz kerak. Bundan tashqari prokuratura organlarida ham yer talon-torojliklarini oldini olish bo'yicha bo'limlar tashkil qilindi. Bular bo'lim bilan ham biz birgalikda faoliyat olib boryapmiz. Birgalikda profilakt tadbirlar olib borilyapti. Shu yer qonun buzilish holatlarini oldini olish bo'yicha fuqarolarga keng tushuntirishlar birgalikda ishlanganligi natijasida o'tgan yil mobaynida aniqlangan yer qonun buzilish holatlarining 86% joyida bartaraf etildi. Bu shu yerda biz mahalla fuqarolar yig'ini, hokim yordamchilari hamda prokuratura organlari bilan hamkorlikda ishlaganligimizni natijasi deb bilaman bu holatni. Albatta to'g'ri aytayapsiz. Endi ba'zi bir insonlarga yomon ko'rinishi mumkin. Deylik, o'sha kadastr xodimlari yoki o'sha aynan noqonuniy qurilmani o'z boshimchalik bilan egallangan yer maydonini bartaraf etishga borgan mas'ullarda. Lekin aholimizdan bir narsani tushunish kerak. Yerni asraganni el asraydi deb biz bejizga bu loyihamizni nomlamaganmizda. Sababi respublikamizning umumiy yer maydonining misol uchun katta to'g'ri hududimiz katta, ammo aynan qishloq xo'jaligi yerlari, sug'oriladigan yerlar bu endi oltinga teng bo'lgan yerlarda biz aholimizni O'zbekiston Respublikasini aholisi mana shu yerlarda yetishtirilayotgan ozuqadan, oziq-ovqatlardan demak hayot kechiramizda, yashaymiz. Farzandlarimiz ham ertaga mana shu yerdan foydalanishi kerakda. Bir narsani mana ko'p bora aytayapmiz. Noqonuniy egallab olish asosan nimaga bo'layapti? Ya'ni biror bir imorat yoki shunga o'xshagan bir ko'chmas mulk qurishga harakat bo'lyapti-da yurtdoshlarimizda. Ya'ni u ham bo'lsa shu bir magazin, shunga o'xshagan narsalar. Lekin to'g'ri inson bir deylik ikki qavat imoratda yoki bir 10 sotiq, 20 sotiq uyda yashamasa ham kichikroq uyda yashashi mumkin, lekin oziq-ovqatsiz yashab bo'lmaydi-da. Buni aholimiz tushunib yetishi kerak. Agarda bu narsani biz hozirdan boshlamasak, keyinchalik kech bo'lib qolishi ham mumkin-da. Shuning uchun ham aynan bu loyihani yo'lga qo'yapmiz. Shuning uchun ham davlatimiz rahbari tomonidan kadastr agentligiga shu yer nazorati, kadastr nazorati yo'nalishi bo'yicha vakolatlar berilyapti. Navbatdagi savolimiz Jasur aka,
endi ijtimoiy tarmoqlardan kelgan savollarga to'xtalamiz. Ya'ni yurtdoshlarimizdan, fuqarolarimizdan kelgan savollar bevosita mana shu savollarga javob berib o'tib ketsak. Demak, birinchi savolimiz biz yashab kelayotgan hovli 1980-yillarda qurilgan. Shundan beri demak soliqlarni to'lab kelyapmiz. Ammo uyimizning kadastr hujjati yo'q va mulk huquqini beradigan birorta hujjatlar yo'q. Arxiv xodimlariga murojaat qilganimizda arxivdan ham bizning mulkimizga doir bo'lgan hujjatlar topilmadi. Savol, ushbu uyni qanday tartibda hujjatlashtirib olsak bo'ladi, debdilar. Menimcha bunday shakldagi ko'chmas mulklar talaygina bo'lsa kerak. Marhamat. Masalan, kolxoz savxoz raislariga ham huquqlar bo'lgan yer ajratish berish bo'yicha. O'sha kolxoz raisining buyrug'i bilan yoki qishloq fuqarolar yig'ini raisini qarorlari bilan yerlar ajratilgan. Endi u payt aholi ko'p bo'lmaganda, bu hozirgidek bo'lmaganda. Lekin o'sha hujjatlar arxivda saqlanmagan. Shu sababli mana bizda Qashqadaryo viloyatida agar tahlil qiladigan bo'lsa, 500 mingdan ortiq mana shu yer uchastkasiga bo'lgan huquqi mavjud bo'lmagan ko'chmas mulklar mavjud. Bu borada hukumatimiz tomonidan bir martasiga imkoniyat berildi. 2018-yilda 461-sonli qaror qabul qilinib, umum davlat aksiyasi o'tkazildi. Bu mulkka bo'lgan egalik huquqini olish bo'yicha ayrim fuqarolarimiz tomonidan to'g'risi bunga juda bir qiziqish bilan qilib hujjatlashtirib olganlar ham bo'ldi. Lekin ayrimlar tomonidan shunga e'tiborsizlik bilan, ammo 100 yildan beri shu qishloqda yashayapman, uyimni sotmasam, boshqa qilmasam hujjat menga nima kerak degan fikrlar ham bo'lib, shu hujjatlashtirilmay qolgan holatlari ko'pchilikni tashkil qiladi. Bu borada muhtaram prezidentimiz tomonidan o'tgan yig'ilishda Adliya vazirligi umuman hukumatga shunaqa bir vazifa qo'yildiki, shu hujjatlar uylarni qonuniyligini o'rganish, ularga qonuniylashtirish vazifasi qo'yildi. Bu borada hozir qonun loyihasi ishlab chiqilgan. Xudo xohlasa mana shu qonun loyihasi agar qabul qilinadigan bo'lsa, shu qonun loyihasida tartiblari, uni muddatlari, to'lovlari bo'yicha barcha tartiblar yoritiladi. Shunga asosan shu qonun qabul qilingandan keyin egalik huquqlarini olishlari mumkin. Yana bitta yo'li, ikkinchi yo'li yoki sudlarga da'vo arza kiritishlari mumkin. Fuqarolik kodeksida yozilgan, agar shu yer uchastkasidan 15 yil mobaynida foydalanib, yer solig'i, boshqa infrastruktura soliqlarini foydalanib, halol foydalanuvchi sifatida foydalanib kelayotgan bo'lsalar, ularga sud qarori asosida egalik huquqi berilishi mumkin. Mana shu ikkita holatda o'zlar ushbu uylarga egalik huquqlarini olishlari mumkin. Rahmat. Navbatdagi savolimiz quyidagicha: men subsidiya orqali 20 yilga uy oldim, deyaptilar. Hozirgi kunda davlat ro'yxatidan o'tkazish bo'yicha menda biroz mablag' yetmayapti, shuni keyinroq to'lasam bo'ladimi, degan savol beribdilar. Marhamat. Qonunchilikda yer uchastkasiga umuman bino inshootga bo'lgan huquq vujudga kelgandan keyin bir oy mobaynida davlat ro'yxatidan o'tkazilish talab etiladi. Shu bir oy mobaynida shu qilib olishlari mumkin. Agar bu bir oydan kechikadigan bo'lsa, ma'muriy javobgarlikka olib keladi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 68-moddasida agar shu bir oydan kechikadigan bo'lsa, eng kam ish haqining bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorda jarima jazosi qo'llanish belgilangan. Ushbu fuqaroga shu bir oy ichida qilib olishlarini imkoniyati bor. Imkoniyati bor, shuni tavsiya qilaman. Demak, 1-2 kunning ichida emas, aynan bir oy davomida murojaat qilsalar bo'ladi. Rahmat. Navbatdagi savolga o'tamiz. Xususiy bog'imning 2 sotig'ini, demak, uy qurishga mo'ljallab turibman. Bog' aholi yashash punktida joylashgan. Demak, bu qurilishni qilsam bo'ladimi, deb so'rayaptilar. Nazarimda o'sha bog'larida qurilish qilmoqchilar. Bu bog'lar ham qishloq xo'jaligi yerlari, sug'oriladigan yerlar tarkibiga kiradi. Bunday yerlar faqat qishloq xo'jaligi maqsadlari uchun ijro huquqi asosida ajratiladi. Bu agar uy-joy quraman deyaptilar, noqishloq xo'jalik maqsadlariga ajratish faqat prezident vakolatida, prezident qarori bilan yer toifasi o'zgartirilgan taqdirdagina foydalanish mumkin. Bu umuman qishloq xo'jalik yerlarini biz prezidentimiz 57-42-sonli farmonlari bilan bunday yerlar qat'iy asrab avaylashib, bunday yerlarni boshqa toifasiga o'tkazish qat'iyan man etilishi ko'rsatilgan. Agar bushga o'sha 2 sotik joydagi noqonuniy qurilish qiladigan bo'lsalar, hujjatsiz, bu hozirgi kunda qonunlarda o'zgartirish kiritildi. Jinoyat kodeksiga asosan jinoyat ochilishga sabab bo'ladi. Jinoyat javobgarlikka sabab bo'ladi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, jinoyat javobgarlikka. Bu o'z zamonida yuqorida aytib o'tib ketdingiz, qishloq xo'jalik yerlarida maqsad